do'kondan chiqing. Mani o'g'limga qo'lingiz tekkizmang o'g'limga. Mani o'g'lim shunaqalarga arziydi. O'g'lim shunga arziydi. Shuning uchun yaxshilardan ko'rsating. Agar kalbabo 8 ta 9 ta bo'lsin narxi. Erkak kishi ustun bo'ladi. Oyi qarang bo'lmaydi. Mayli uyda mol-xonlarimni bo'lsa ham sotib beraman. Urushmanglar. O'zingizni fikringiz bo'lsin. Menga qarang, o'g'lim bizdagina o'qidi. Yo, siz bu insonni qizini olasiz. Bu insonni qizini olasiz. Mayli uyda mol-xonlarimni bo'lsa ham sotib beraman. Siz chiqib lozim ishni olib bering bunga. Lozim ishni olsa arziydi. Urushmang o'g'lim. Chunki sizni fikringiz yo'q. Yaxshi kasblarni ekan, mayli oling. Olib mayli. Ko'rdingizmi, Xudo? Nima kim kechaymi? Xudo bechga uyalaman sizni. Urushmang, Xudolarim bilan urushmang. Qarang, bo'lmaydi, ozgina erkak bo'ladi. Mushuk bo'ladi ozgina inson. Kasbiy mashina qolsa, yur bola. Olmay chiqing. O'zing topgan qizing. Necha pulda, necha yuz dollar turadi bular? 100 dollardan tepaga qarab keturadi. Xudo, bilib turib olib keldingizmi shu yerga? Endi hamma oladigan joy. Kuyovlar shu yerdan kiyinadi. Endi men 100 dollarlik uyalaman, to'yda bu narsani kiyib chiqqanim. 100 dollarlik. Topgan qizing, aytdim qizingga, do'konimni qizi yaxshi uyda Nima atrofida qarayapsiz, okajon? Mo'ljalingiz nechi pul? O'zi bu yerdan qaramoqchi emasdik, eng qimmat dema, qimmat yo'q-ku. Bizda eng qimmat 8 dollar. 8 dollar ko'rmayapman 8 dollar. Ko'rsatingchi bitta. Mana shunaqalardan gapiring. Shunaqalardan gapirasiz.